Nasibaxon, o Nasibaxon. Labbay. Dorilarim qani? Dorilarini haligi bitta qutiga solib qo'ydim. Nega unaqa qildingiz? Hamma dorilar bir joyda tursin degandimda. Men narsalarimga tekkan insonni yoqtirmayman. Bir og'iz so'rashingiz kerak edi, Nasibaxon. Uzr, haligi bir joyda tursin degandim. Yoyilib ketgan ekan. Dorilarim yoyilsa yoyilsinki, lekin men qo'ygan joyda albatta tursin. Ikkinchi narsalarimga tegmang. Eshitdingizmi gapimni? Sizga shu xo'p bo'ladi degan gapni aytish malol keladi shekilli. Xo'p bo'ladi. Barakalla. Menga yig'i sig'i qilib ko'z yosh qilib o'tirmang. Menga yoqmaydi. Iltimos, men gapirganda kulib turing. Xo'pmi?